Qo'qon shahar hokimi Amir Temur ko'chasida renovatsiya dasturiga tushgan ko'p qavatli uylarda istiqomat qilayotgan fuqarolar bilan muloqot qildi. Muloqot chog'ida aholi farovonligini yuksaltirish va eskirgan xonadonlar o'rniga yangi uy-joylar barpo etishga qaratilgan renovatsiya dasturining mazmun-mohiyati, ko'zlangan maqsadlari xususida ma'lumot berdi. Qurilish kompaniyasi vakillari ishtirokida bo'lib o'tgan muloqot chog'ida uy-joy egalarining takliflari o'rganilib, bildirilgan savollarga javob berildi. Qo'qon shahar hokimi aholi xonadonlariga ham tashrif buyurib, yangi barpo etiladigan uylarda bundanda yuksak va qulay sharoitlar yaratilishini ta'kidlab o'tdi. Boshlanayotgan ishlarga baraka tilab, Qur'on tilovat va qurbonlik qilindi. Duolarda o'tganlar xotirasi yod etilib, tinch osoyishta hayotimizga shukronalik bildirildi. Ulug'bek Norboyev, Dilnozaxon Abdullayeva, Qo'qon shahar hokimligi axborot xizmati uchun.